Sumbula yar sumbula. What up olar bul bilan. Boshqa narsa o'tmaydi yo. Gaplashamiz pul bilan. Qadamingga pullar sochilsin. Ha, hey. Pul topishni yo'li ko'p ekan. Boy bo'laman desang, qo'shiqchi bo'lganda. O'sha hamma qo'shiqchilarni dang'illama uylari, oyoqlarining tagida mashinalari bor. Biz ertadan kechgacha ko'z ochib piyoz archamiz, tutun yutamiz. Topgan pulimiz rezg'orga yetmaydi ya. Sumbula yor, sumbula. O'rab olay gul bilan. Boshqa narsa o'tmaydi. Bay bay bay. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, hormang, yaxshimisiz? Bor-bering, bor-bering. Hay, menga qarang. Bu ovozdan ham bor ekan-ku, a? Ha, endi ba'zida ingroy qilib turamiz, ey. Yo'q, gap yo'q, gap yo'q, gap yo'q. Yo'qdimi ovozim? O, zo'r, zo'r, zo'r. Bu anchadan beri qo'shiq aytasizmi? Ha, endi yoshligimizda bir mashq qilib, ishqibozlik qilib yurardik. Ha, endi hozir shu jonimga ham tegib ketdi shu piyozni nimasi bilan samsan tutuni. Hammasini tashlab qo'shiqchi bo'laymi deyman u. To'g'ri qilasiz. Juda to'g'ri qilasiz. Menga qarang. Bu san'atni, bu ovozni xor qilmang. Meni hech kim tanimasa. Hay, sizni mana biz tanitamizda. Biz tanasam, asosiysi reklama. Meni tanidingizmi? Yo, yo, men sizni tanimadim lekin. Men televideniyada ishlayman. Televideniyada ishlaysizmi? Toshkentdami? Yo, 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 sal pastroq tushing. Viloyatda bo'lsa kerak. Yo, yana ozgina pastroq tushing. Tushunmadingiz shekilli. Ha, tumanda, tumanda, tumanda biz bir akaxonimiz bilan televideniya ochganmiz. Qo'sh, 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 qo'sh. Reklama bilan shug'ullanamiz, reklama bilan. Ha, sizdagi talantlarni biz ko'taramizda. Hey, tumanda tanilsangiz, viloyat taniydi. Viloyatda tanilsangiz, respublika, respublikada tanilsangiz, butun dunyo taniydi. Michael Jackson bo'lib ketasiz. Ha? Yo'q, e. Ha? Endi menga bir zakaz joydan bormi? Samsan dadasi aka bizni zo'r zo'r samsalar bizda. Samsamisan samsan aka. Ana hozir hozir hozir. Hozir ana ana. O ana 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 ana. Aka ana ana. Bismillahirrahmanirrahim. Ana aka. Ana. Ana aka. Yer rahmat rahmat. Hozir hozir hozir. Hozir. Aka aka. Xijolat chekmang. Pulni qo'ying aka. Bu sizga bizdan sovg'a. Zakaz sovg'a. Shunaqa. Ha endi. Shunaqa. Yordam qilaman deyapsiz. Rahmat, pul kerak emas. O'sha aka o'sha yaxshi, yaxshi, yaxshi. Kelib turing. A televideniya ana bir qadam. Qayerda aka? Ana, hop ana muyulishda. Ha, ana shu joyda. O'tang. O'taman aka. Kutaman. Rahmat, rahmat. Rahmat, albatta boraman. Rahmat. Keling. Rahmat. Ovozingizchi? Zo'r. Zo'r, zo'r, zo'r. Rahmat aka. Rahmat. Ey! Sumbla yor, sumbla. Urab olay. Tabekov. Ha? Tabekov. Boshqa keldilarmi? Ey, yo. Ha? Asonsaga bormaysizmi deyman? Toy, menga qarang. O'tiring, o'tiring, o'tiring. Xo'sh. Menga qarang. Bir haftadan beri somsa yeymiz. Ha? Boshliq kemaslardan yegan somsalarni oqlaylik. Somsapazni olib kelmaysizmi? Siz undan g'am yemang. Men o'zim hammasini gaplashib qo'yganman. O'sha somsapaz hozir kelishi kerak. O'sha bo'lsa kerak. Kering. Ana.
Assalomu alaykum. Keling, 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 keling. Ana, tanishing. O'rtoq Kattabekov, men sizga aytgan talant. Ana shu kishi. G'ij-g'ij talant. Bu ko'rinishlari ham chiroyli ekan. Ha, albatta. Qani, keling, keling, keling. Rahmat. Men o'tiraveraman. Vaqtim kamroq, vaqtim. Xamir taxlab qo'ygandim samsagida. Ochib qo'ymasdan o'shani. Bu qani ovozlarni eshitaylikchi? Qani, qani. Ya siz siz hayajonlanmang. Juda yaxshi. O'sha kechagidek, kechagidek olavering. Qani, qani, uyalmang. Men bu yerda o't yoqsam, Farg'onada tutun. Stop, stop, stop. Baribir somsa payziga borasiz-da, uka. Axir siz bu yerda o't yoqib somsa pishirsangiz, Farg'onadagilar sizni tutuningizni hidlab o'tirsinmi? Uka, bu qo'shiqda ekologiya buzilgan. Ha, bo'lmaydi bu. Bir sevgi, muhabbat haqida qo'shig'ingiz yo'qmi? Muhabbat haqida bor o'rtoq boshliq. O'zim yozganman, o'zim musiqa bastalagandim. Anor yuzli ulparini ko'rdim ariq bo'yida. Kechalari uxlay olmay yondim uni kuyida. Aksi tushar suvga uning ochilmagan gulg'uncha. Ulparini bu nozlari jonginamdan o'tadi. Jahlim chiqib bir itarsam suvga tushib ketadi. Bu oxirgi bandini o'zgartirasiz uka. Endi siz itarvorsangiz u suvga tushib ketsa qanday bo'ladi? Lekin sevgi muhabbat haqidagi qo'shiqlar meni jonim dilim. O'sha ikki qatorni o'zgartirib, naqoratni 15-20 marta takrorlasangiz bitta qo'shiq bo'ladi-da. Menga qarang uka, bu qo'shig'ingizni video klip qilib efirga o'tkazamiz. Mana deng. Bo'lmasa men operatorni chaqirib kelay. Ha, shunday. Mayli, men ungacha ssenariyni o'ylab turaman. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Qani, hozir. Abdulla? Ha, keling Abdulla. Ana, operatorni olib keldim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Menga qarang uka. Mana bu kishi bizni xofizimiz. Ha, yaxshi. Ha. Shu kishini bir qo'shiqlarini video klip qilish kerak. Taxminiy ssenariysi ham tayyor. Bu kishi qo'shiqni kuylab, bir ariq bo'yida bir qiz xayol surib o'tirgan bo'ladi. Bu kishi qo'shiqni kuylab, qizga qarab boradilar, qo'llarida gul bilan. Nima dedingiz? Ha, keyin o'sha gulni qizga beradilar. Oxirda ikkallari qo'ltiqlashib ketadilar. Tamom. Ma'qulmi? Ma'qulku, lekin aktyor, aktrisalar. Undan ham yemang. Ana, o'sha qiznuroliga o'zimizni diktorkamiz Gulxon bor-ku. Shu kishini olasiz. Figuralari kadr bob. Gulxon? Gulxon, deb o'zimiz. Gulxon kadr bob, lekin eri o'ta rashchida. Bundan ham yemang. U kishini yirik bilanda olmaysiz. Yuzlari umuman ko'rinmasa ham bo'ladi. Ha, bo'pti. Bo'pti, ma'qul, ma'qul. Ma'qul. Bo'lmasa, hozir bir tasvirga tushirib kelib, bir 2 soatlardan keyin boshlasak ham bo'ladi. Bo'ldi. Bo'pti, ko'rsatib qo'yasan. Mayli. Ha, ana. Ha, endi bu video klip ham zo'r bo'ldi, bir zakaz. Rahmat. Biz xizmatga tayyormiz. Somsadan. Akalar, zakaz bo'lsa somsa qancha desangiz, dadasini mana biz taqlab beramiz. Yashang. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum. Hayormang. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bor bo'linglar, bor bo'linglar. Xush kelibsizlar. Charchamayapsizmi? Rahmat, rahmat, rahmat. Bu
Xabarlari yo'q shekilli. Qani bu somsani zakazlik joyidan olingani? Qani bir zakazlik joyidan? Bu gapi yo'q. Ha, rahmat, rahmat. Ha, bu xabaringiz yo'qmi? Yo'q, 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 yo'q. Iye. Qatta bekim. Kecha kechqurun, bugun ertalab klipingiz televizorga ketdi. Efirga ketdimi? Ey, rahmat akalar. Ko'rmadingizmi? Ha, endi bilasiz-ku, men kecha zakazimiz bor edi. Ertalabgacha piyozor chiqqandim-da bu yerda. Endichi, sizni butun dunyo taniydi. Ha, mashhur bo'lib ketdingiz. Sizga telefon qilsak? Ha, uyda yo'q ekansiz. Haqiqatan hech kim yo'q ekan. Ha, kelinga aytib qo'ydik. Ha, kelin ko'rgan bo'lsa kerak. Ey, rahmat. Zakaz joyidan. Gap yo'q, gap yo'q. Ana, somsa issiqqina hozirgina tandirdan o'zgandi mana. Ana. Ha. Ey, shoshmasin. Pulini beraylik, pulini. Kerak emas, puli kerak emas. Yo'q, kerak emas, rahmat. Ha, xijolat qilasiz odam. Ha, rahay. Keltiringlar. Rahmat, rahmat. Rahmat. Keltiringlar. Bo'pti, mayli. Mayli, mayli, salomat bo'ling. Xo'p, mayli. Ha. Endi shu bu klipni ko'rganlar meni qidirib kelishadi. Bu Hofiz kim ekan? Ey, bu to'yimizga, bayramlarimizga taklif qilamiz deb, endi konsertlar, to'ylar kelaveradi, jaraq-jaraq pullarni o'zi kelaveradi. Anor yuzli bir parini ko'rdim ariq bo'yida. Kechalari kirib chiqar, nozlar qilar tushida. Yana anor yuzlini eslab qoptilarmi? Bildim endi nimaga ishim ko'p bugun kelmayman deganizni. Mana gap qayerda ekan. Chiqing bu yoqqa qani. Tavba qildim. Nima gap o'zi? Tushunmadim sizga. Bayramda senga surprizim bor degandingiz. Surprizingiz hali shumidi? Uydagisiga bir poq piyoz ham yo'q. Xufiyasiga atirgul? Xotinjon, axir bu video klip bu, tushunasanmi? Video klip. U atirgul u fon uchun kerak, tushundingmi? Fon uchun kerak u. Fon uchunmish. Fon uchun bo'lsa nega yuzini bir marta ham ko'rsatmadi? Ey, xotin, ay yuzini ko'rsatmaganligi sababi uni ham eri bor. Eri ko'rib qolsa rashk qilishi mumkin. Shuning uchun yuzini ko'rsatmadi. Kelishilgan bu, tushunasanmi? Uni eri bo'lsa, sizning xotiningiz bor-ku, uyalmadingizmi? Ey, xotinjon, axir men erkakman-ku. Men erkakman-ku. Voy, erkakmishlar. Ha, erkaklarga hamma narsa mumkin, xotinlargacha. Siz erkak emas, ho'kizsiz. Ho'kiz. Xotin. Bo'ldi, gap tamom, ketaman endi. Bolalarimni olib ketaman onamnikiga. O'sha poningiz bilan yashayvering. Yur bolam. Men bormayman. Yasha dadasini o'g'li, ana sen tushunmasang ham bu tushundi meni. Nega bolam dadang bilan qolmoqchisan? O'sha pon degani ponchalari ham bo'lsa, men ushlar bilan o'ynamoqchiman. Ehe, onangga o'xshamay yur, ket onang bilan sanam. Uf. Bola senga bunga kam. Salvoy. Tovoshliq salom alaykum. Bir uyalmaysanmi? Gulday xotining, shakarday o'g'ling bor ekan, a? Yana birovga o'ylanibsan. Ko'z-ko'z qilib yana televizorga tushibsan. O'rtoq boshliq, boshliq, men o'ylanganim yo'q. U ayolni ham eri bor. Men u bilan haligi video klipga tushdim. Uni eri bor uni. Nima? Ha, uni eri. Uni eri ham bormi? Vay vu! Uni eri ham kelib meni boshimga O'rtoq boshliq, u sizning eri kelmaydi boshingizga. Biz u ayol bilan video klipga tushganmiz. Bu san'at. Video klip, o'rtoq boshliq. Qanaqa video qiliq? Qanaqa video qiliq? Qiliq emas, klip, o'rtoq boshliq. Klipmi, qiliqmi? Menga umuman san keraging yo'q. Bo'ldi, bas ishlaganing. Bas. Yo'qol. Ko'zimdan yo'qolsan. Ko'ring kerak, yo'qol. Uf. Hammasi tamom. Soli samsa passam bo'lasanmi? Ha, aka, men bo'laman. Qancha samsa kerak? Samsa ke, pamsa kerak emas. Men gulini yeri bo'laman. Ha, aka. O'tir. Hozir senga men televizorga birovlarni xotini bilan chiqishni ko'rsatib qo'yaman. Aka, aka, axir u fon edi, u fon. Fon? Fon edimi? Ana senga, ana senga, ana senga fon. Uf. Har kim qo'lidan kelgan ishni qilsin ekan.
Menga qo'shiq aytishga balo bormidi? Klip qilishga balo bormidi? Zakaz samsalarga voy!